assalomu alaykum sevgilar qizlajonlar Biz yana um, katava matka matluba bilan birga hozir uh, toshkent cityda ko'rishdik uh, yana mazza joyda. o'zi kelib yo, kelib ketdinglar mazza joy hozir biza asula aytmoqchimiz kecha men 46 yillik orzuyimga erishdim mana gitara oldim qarang фиолетовый rangi Ko'rmayaptimi rangi yangi фиолетовый qirq olti yoshimda psixologiyadan uyg'onib shunaqa kecha kechasi quchoqlab yotganman gitaramni фиолетвый ветdan akustika oldim shunaqa xursandman kecha uncha holim yaxshi emas bugun yaxshiman mana bugun biz hozir matluba bilan ko'rishdik endi hozir ikkalamiz bu yerda biza ashula aytamiz irgoyi qilib keyin sizlarga ham bitta yozib olib guruhga tashlaymiz ijodimizdan bahramand bo'linglar bo'ldi biza nazariy ilmlarni uyida yillab yillab olib to'yib bo'ldik endi yorib chiqamiz endi okay eshitasizlar <laughs> hozir <laughs>